Zulfiqor Musoqov o'zbek filmida 3-4 oydan beri oylik yo'q, bankada ikra olib borib non bilan yeb o'tiribmiz dedi. 26 dekabr kuni poytaxtimizda kinochilarning forum bo'lib o'tmoqda. Bu haqda Telegramdagi Jurnalistika.uz kanali xabar bergan. Ushbu anjumanda taniqli kinorejissyor Zulfiqor Musoqov o'zbek film xodimlari 3-4 oydan beri oyliksiz ishlayotganini aytib o'tgan. Bankada ikra olib borib, non bilan yeb o'tiribmiz. Hamkasblarim shunday o'tirganda kafelarda o'tira olmayman. Ba'zi muammolar juda fojiali, bugun boshlamaylik, gapiradigan dardlar ko'p. Ularni alohida o'tirib gaplashaylik, deydi rejissyor. Qayd etilishicha, Toshkentda kino uyi qayta tiklanadi. Bu haqda O'zbek kino rahbari Firdavs Abduxoliqov ma'lum qilgan. Buning uchun zamin restorani ajratiladi. Shuningdek, MTRK bilan yangi ma'rifiy kanal ochish bo'yicha ham muzokaralar olib borilayotgani aytib o'tildi. Lissabonda uysizlar Rojdestvoni masjidda nishonladi. Portugaliya poytaxti Lissabonda yolg'iz xristianlar uchun kutilmagan joyda Iso payg'ambarning tug'ilgan kuni, ya'ni Rojdestvo munosabati bilan bayrami tashkil etildi. Portugaliyadagi musulmonlar jamoasi uysizlar uchun masjidda bayram dasturxonini yozdi. Vaqtni biz bilan birgalikda do'stona muhitda o'tkazishga kelganlar orasida uyida hech kim kutmaydiganlari bor, deydi Shayx Zoir musulmon jamoasi vakili. Bu yerda juda yoqimli sharoit, shaxsiy oilamda anchadan beri o'zimni bunday yaxshi his qilmagandim. Bezalgan dasturxon, shirin suhbat va issiq ovqat qanday yoqimli, deydi uysizlardan biri. Zalda 80-90 kishi, ammo bayram endi boshlanyapti. Keyin o'zimiz ko'chaga chiqib, yetib kelolmaganlarga ovqat tarqatamiz, deydi volontyor Nuriya Tarmuhammad. Rasmiy statistikaga qaraganda Lissabonning tarixiy markazida 2,5 mingga yaqin uysiz yashaydi. Milliy tiklanish partiyasi rahbari saylovlarda kerakli miqdorda ovoz to'play olmadi. Milliy tiklanish demokratik partiyasi saylovlarda kerakli miqdorda ovoz to'play olmadi va ikkinchi turda qoldi. Milliy tiklanish partiyasi rahbari Alisher Qodirov Jizzax viloyati Paxtakor tumanidagi 36-saylov okrugidan saylovga nomzod sifatida qo'yilgan edi. Mazkur okrugda nomzodlar 50% dan ortiq ovoz to'play olmagani tufayli qayta saylov o'tkaziladigan bo'ldi. Ikkinchi bosqichda O'zlidep partiyasidan Gulzoda Zuhurova Alisher Qodirov bilan g'alaba uchun kurashadi. Jurnalistlar bilan suhbat chog'ida Qodirov har qanday natijaga tayyor ekanligini aytib o'tdi. Siyosatchi agar qayta saylanish zarur bo'lsa, g'alaba qozonish uchun barcha imkoniyatlarni ishga solishini ta'kidladi. 602-Moskva-Toshkent aviareysi parvozi paytida O'zbekiston fuqarosi vafot etdi. Rossiya poytaxtining Vnukovo aeroportidan Toshkentga yo'l olgan O'zbekiston havo yo'llariga qarashli Boeing samolyoti parvozidan 1,5 soat o'tib, ortga qaytishga majbur bo'lgan. Bunga yo'lovchilardan birining to'satdan vafot etgani sabab bo'ldi. Voqeaga guvoh bo'lgan manbalarning aytishicha, havo kemasiga chiqqan paytidayoq yo'lovchining ahvoli yaxshi bo'lmagan. Samolyot osmonga ko'tarilganidan so'ng esa battar og'irlashgan, ko'rsatilgan yordamlarga qaramay omonatini topshirgan. Shundan so'ng ekipaj komandiri samolyotni Vnukovoga qaytarish haqida buyruq berishga majbur bo'lgan. Aytishlaricha, vafot etgan yo'lovchining yoshi 50 ta bo'lib, rafiqasi hamrohligida yo'lga chiqqan bo'lgan. Parvoz paytidagi mazkur voqelik sabab samolyot Toshkentga belgilangan vaqtidan 6 soat kechikib qo'ndi. Shavkat Mirziyoyev fevral oyida Rossiyaga boradi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 2020-yilning 5-fevralida Rossiyaga tashrif buyurishni rejalashtirgan. Fevral oyi boshida bu protokolga bog'liq qolaversa yangi yil, ammo hozircha 5-fevral deyishmoqda. 5-fevralga tayyorlanyapmiz. Rossiya tomoni ham, O'zbekiston tomoni ham. Prezident Shavkat Miromonovich Mirziyoyev O'zbekiston va Rossiya munosabatlarini har tomonlama mustahkamlash va rivojlantirishga katta ahamiyat bermoqda, deydi diplomatlar. Bu davlatlar o'rtasida mahsulot ayirboshlash hajmi bemisl darajada o'sib borayotgani, ikki davlat prezidentining siyosiy muloqoti mustahkamlanishida davom etayotganini qayd etib o'tgan. Nematovning so'zlariga ko'ra, Shavkat Mirziyoyev Rossiya prezidenti bilan 9-may kuni Moskvada o'tkaziladigan G'alaba kuni bayramida ishtirok etish uchun ham taklif olgan. Vladimir Vladimirovich Putindan taklifnoma borligini bilaman. O'sha yerda hamma yig'iladi. O'ylashimcha, O'zbekiston prezidenti ham u yerga boradi. Taklifnoma bor, albatta ushbu taklif qabul qilingan, deydi vazir o'rinbosari. Samarqandlik 3 bekorchi millionerga aylandi. Bekorchilik jonidan o'tgan odamga ish masalasiga oid shubhali takliflar ham haqiqatdek tuyuladi. Samarqandlik 3 fuqaro ham Koreyada ish bor degan gapga laqqa tushib, ham shahri va boshqalarning ostonasiga bosh urib bordi. Hojatbarorlarning to'lov-po'lovga oid hech narsa demasdan faqat ularning fuqarolik pasportlarini olib qolgani shubhalarni tarqatgan bo'lsa ehtimol. Chunki xorijga ishga jo'natayotganlarning aksariyati gapni to'lovdan boshlab, to'lovdan tugatadi. Qisqasi, ana mana Koreyaga ketaman deb yurganlar o'zlari bilmagan holda
mazkur mas'uliyat cheklangan jamiyatning ta'sischilariga aylanib millioner bo'lishdi. Gap shundaki, fuqaro va uning boshqa hojatbarorlar 3 nafari hamyurtining fuqarolik pasportini qo'lga kiritgach, ularni ta'sischi qilib, yuqorida nomi tilga olingan mas'uliyat cheklangan jamiyatni ochadi va 2019-yilning iyul-avgust oylarida 7,4 milliard so'mlik tovar aylanmasini amalga oshiradi. Tovar aylanmasini hisobotlarda kamaytirib ko'rsatish orqali 1,4 milliard so'm qo'shilgan qiymat solig'ini to'lashdan qasddan bo'yin tovlaydi. Bundan tashqari ular Paynet xizmatidan tushgan 4,2 milliard so'm naqd pul mablag'larini bank muassasasiga topshirmaganliklari ham aniqlangan. Shovvozlarning bu o'yini Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Samarqand shahar bo'limi tomonidan o'tkazilgan tergovga qadar tekshiruvda fosh etildi. Bosh prokuratura matbuot xizmatining ma'lum qilishicha, ayni paytda ushbu mas'uliyat cheklangan jamiyat va mazkur ishni amalga oshirgan hojatbarorlar Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan ayblangan. Tergov harakatlari olib borilmoqda. Erdo'g'an Turkiya Liviyaga harbiylar yuborishga tayyor. Turkiya Liviyaning milliy birdamlik hukumatidan tegishli so'rov bo'lsa, o'z harbiylarini ushbu arab mamlakatiga yuborish masalasini ko'rib chiqishga tayyor. Bu haqda Turkiya Respublikasi prezidenti Rajab Toyyib Erdo'g'an Tunisdagi anjumanda ma'lum qilgan. Biz hech qachon boshqa bir davlatga o'sha mamlakat taklifisiz kirmaganmiz. Agar tegishli so'rov yuborilsa, biz uni ko'rib chiqamiz, deydi Turkiya yetakchisi. Bundan tashqari Erdo'g'an Liviyada ayni vaqtda Wagner xususiy harbiy kompaniyasining 2000 nafar jangchisi borligini aytib o'tdi. Erdo'g'anning so'zlariga ko'ra, Liviyada Sudandan bo'lgan jangchilar ham faoliyat yurityapti va ularning soni 5000 nafardan ko'proq. 23-dekabr kuni Milliy birdamlik hukumati boshlig'i Faiz Sarroj rasmiy Anqaraga harbiy yordam so'rab murojaat qilganini tasdiqladi. Noyabr oyida imzolangan Turkiya-Liviya harbiy sohadagi hamkorlik bo'yicha memorandum ushbu davlatga quruqlik, dengiz va havoda foydalanish uchun texnika, uskuna va qurollar yetkazib berishni ko'zda tutadi. Haftar 12-dekabr kuni Tripoli uchun yakuniy jangga kirishni e'lon qilgandi. Undan avvalroq Birlashgan Millatlar Tashkiloti maxsus vakili Haftar kuchlari Tripolini egallash arafasida ekanini ta'kidlagan. Eslatib o'tamiz, Liviyadagi vaziyatda Rossiya xalifa Haftar kuchlarini quvvatlantirayotgani iddao qilinyapti. Shuningdek, Chad, Misr, Saudiya Arabistoni kabi davlatlar ham u yoki bu tarafni qo'llab-quvvatlayapti. 2011-yilda Liviyada Muammar Qazzofi hokimiyati ag'darilib, o'zi o'ldirilgach, mamlakatda siyosiy inqiroz boshlangan. Liviyada hozirgacha qo'sh hokimiyatchilik hukm suradi. Sharqda saylangan parlament hokimiyati o'rnatilgan bo'lsa, Tripoli va G'arbni Birlashgan Millatlar Tashkiloti va Yevropa ittifoqi ko'magida shakllantirilgan Faiz Sarroj boshliq milliy birdamlik hukumati boshqaradi. Sharqdagi hukmron doiralar rasmiy Tripolidan mustaqil va alima qo'mondoni Haftar bilan hamkorlik qiladi. Xalifa Haftar Liviyada jangarilar bilan eng uzoq davom etgan urushga boshchilik qilyapti. Yulduz Usmonovaning otinoyiligi jamoatchilikning keskin tanqidiga uchramoqda. O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonovaning ijtimoiy tarmoq orqali to'g'ridan-to'g'ri dindan dars o'tgani foydalanuvchilarning keskin e'tiroz va tanqidlariga sabab bo'lmoqda. Xonanda diniy mavzuda savol-javob qilar ekan, gap orasida hadislardan birini noto'g'ri deyishgacha boradi. Facebook ijtimoiy tarmog'ining xalq bilan muloqot guruhi Yulduz Usmonovaning amri ma'rufi hamon muhokamadan to'xtagani yo'q. Bildirilayotgan munosabatlar orasida shunaqalari ham borki, ularni na aytib bo'ladi, na yozib. Islom o'ta nozik va hassos mavzu. Inson e'tiqodi bilan bog'liq masalada bilib-bilmay aytilgan bir og'iz gap turli tushunmovchiliklarga sabab bo'lishi mumkin. Shu bois hatto tan olingan ulamolar ham mas'uliyat zalvoridan ayni mavzuda 7 emas 70 o'lchab bir kesgan holda gapirishga intiladi. Boshqalarni shunga da'vat qiladi. Shunga qaramay maxsus diniy ta'lim olmagan, balki sho'x yallalari bilan tanilgan qo'shiqchining mazkur chiqishiga vakolatli tashkilotlar, xususan O'zbekiston musulmonlari idorasi rasman munosabat bildirgani yo'q. O'zbekistonda 2020-yil uchun bayram va dam olish kunlari e'lon qilindi. Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi 2020-yil uchun tasdiqlangan ishlab chiqarish taqvimini e'lon qildi. Taqvimga 2020-yilda ish kunlari, dam olish va bayram kunlari soni to'g'risidagi ma'lumotlar kiritilgan. Mehnat vazirligi matbuot xizmatining aytishicha, taqvimni ishlab chiquvchilar haftada 5 va 6 kun ishlaydigan o'zbekistonliklar uchun barcha jihatlarni hisobga olishgan. Bundan tashqari taqvimda boshqa kunlarda o'tkazilgan qo'shimcha ishlamaydigan kunlar va dam olish kunlari ham ko'rsatilgan.
Qirolning kuyovi o'z joniga qasd qildi. Norvegiyalik yozuvchi, rassom va Norvegiya malikasi Marta Luizaning sobiq turmush o'rtog'i va 3 nafar farzandning otasi Ari Ben 47 yoshida o'z joniga qasd qildi. Biz Ari Benning eng yaqin kishilari u bugun o'z joniga qasd qilganini chuqur qayg'u bilan ma'lum qilamiz. Shaxsiy hayotimizni hurmat qilishlarini so'raymiz deya yozuvchi yaqinlarining so'zlarini keltirmoqda ommaviy axborot vositalari. Norvegiya qiroli va qirolichasi o'z hamdardligini bildirdi. Ari Ben va malika Marta Luiza 2002-yili turmush qurib, oradan 14 yil o'tgach ajrashishgan. Ularning 3 nafar qizi bor. Marta Luiza Norvegiya taxtiga akasi va uning 2 farzandidan so'ng 4-o'rinda turadi. Ben bir qancha romanlar, pyesalar va qisqa hikoyalardan iborat to'plamlar muallifi sifatida mashhur bo'lgan.